Namanganda o'zgaga nopok go'shtni ravo ko'rgan kimsalar ushlangan bo'lsa, Samarqandda o'zganing rizqi bo'lgan go'shtni o'marayotgan bolalar bog'chasi mudirasi aniqlandi. Ijtimoiy tarmoqlarda bolalar haqqiga xiyonat qilinmoqda degan mazmundagi video tarqaldi. Mana o'sha tasvirlar studiyamiz monitorlarida aks etmoqda, sizlar ko'rishingiz mumkin va tasvirlardan ko'rinadiki, maktabgacha ta'lim tashkiloti xodimlari bolalar uchun mo'ljallangan go'sht mahsulotini o'zlari uchun o'zlashtirishmoqda. Holat Samarqand viloyatining Paxtachi tumanida qayd qilingan. Qisqa suhbat va o'g'irlab ketilayotgan go'sht mahsuloti. Videoda bu go'sht bolalar uchun pishirilganligini, uni ta'lim tashkilotidagilar jajjilarga bermasdan olib chiqib ketayotganligini bilishimiz mumkin. Ma'lum bo'lishicha, bu holatni tarbiyachilar sezib yurishgan va buni isbotlash uchun fursatni kutishgan. Video tasvirga olinayotgan kuni esa aniq faktlar bilan bolalar haqqiga xiyonat qilayotganlar ushlangan. Ayni masala bo'yicha bizga rasmiylar munosabat bildirishdi. Samarqand viloyati Paxtachi tumanida 28-chi maktabgacha ta'lim tashkilotida 5 oktyabr kuni o'sha oshpaz xo'jalik ishlari mudiri tomonidan pishirilgan 4 kilo 700 gram go'sht mahsulotini talon-taroj qilayotgan vaqtida o'sha maktabgacha ta'lim tashkiloti tarbiyachilari tomonidan ushlab qolingan va o'sha ushlab qolingan video lavhalarini ijtimoiy tarmoqlarga tarqatilgan. Ushbu holat bo'yicha bizlar maktabgacha ta'lim boshqarmasi tomonidan ko'rilganda xo'jalik ishlari mudiri va oshpazlarga o'zlarining arizasiga asosan ishdan bo'shatildi ular. Bugungi kunda hozir ushbu holatlarda jinoiy javobgarlik nimasini ko'rish uchun huquqiy baho berilishi uchun Paxtachi tuman prokuraturasiga murojaat qilindi. Ma'lumotlar taqdim qilindi. Bugungi kunda o'rganishlar olib borilmoqda. Ma'lumot o'rnida mazkur holat bo'yicha Paxtachi tuman prokuraturasi tomonidan o'tkazilgan tekshirish natijasiga ko'ra 28 sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti mansabdor shaxslariga nisbatan Jinoyat kodeksining 167 moddasi o'zlashtirish yoki rasvirata yo'li bilan talon-taroj qilish holati bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Azbek Qurbonov, Zafar Qo'shqorov, Samarqand yoshlar.